Biz sizga yangi uy qurib bersak, xursand bo'lasizmi? Judayam xursand bo'laman. Shunday xursand bo'laman, qaniydi shu. Mana shu uyda 24 soat yashab bersangiz, mana shu 100 dollarni man sizga beraman. Qishda qor yog'adi, tomchi o'tadi. Uxlab yotganingizda yomg'ir pomg'irlar tushganmi? Hozir mana bu kiyimlaringizni kim bergan? Bitta momo beruvdi, shuni kiyib yuribman. Bozordan kiyim kiyim ham sotolmaganmisizlar? Yo'q. 2017da hech bo'lmasa sotgan yo'q. Odamlarnikini kiyib yuribman. Ishlar qilib turasiz. O'zim maktabda 23 maktabda xarrashib ishlayman. 850 870 ming oylik olaman. Hech bola Bir oyda 870 ming pol tozalaganingiz uchun har kuni borasiz, a? Hayotdagi eng katta orzungiz nima? Nimani orzu qilasiz? Uyda qurishdi, kiyim kechak olishdi, chiroyli.